Said do'stimni uchratganimda juma kuni edi. Said, bugun juma. Yur seni masjidga olib boray dedim. Bundan ilgarilari ham iltimosimni qabul qilmagan edi. Shuning uchun ham meni masjidga bormasligimni bilasan-u deya shoshila javob berdi. Bilaman, lekin bormasligingning sababini bilgim keladi. Bilmasam borgim kelmaydi-da turadi. Qisqasi u tarafga oyog'im tortmaydi. Balkim yon atrofimdagi insonlarning ta'siri bormi? Uni ustiga shimimning qiri buzilib, tizzasi chiqadimi deb qo'rqaman. Men esa hayron qolgan holda hazillashayotgan dursana, axir shimimning tizzasi chiqadi deb masjidni qoldirishga bo'ladimi? Rostdan aytayapman, kiyimlarimga qattiq ko'ngil bo'laman. Ayniqsa oq rangli kiyimlarni yaxshi ko'rishimni bilasanmi? Haqiqatan ham shunday edi. Har doim chiroyli kiyimlar kiyib yurar edi. Kiygan kiyimlari ko'pincha oq rangli bo'lar edi. Mayli, menga aytchi, umringda bir marta bo'lsa ham masjidga borganmisan? Yosh vaqtimda dadam bilan bir ikki marta yelashib borganman. Biroq bundan keyin hech qachon bormasam kerak deya javob berdi. Aytgan javobidan qattiq cho'chidim. Hatto bu mavzuni ochganimdan afsuslandim. So'ngra xayrlashgan holda o'z ishlarimiz bilan ketib borar edik. Shu suhbatimizdan so'ng 2 oy o'tdi. Uni masjidga kelganini eshitib qattiq hayron qoldim. Tez-tez tahorat olib shoshilgan holda masjid taraf yo'l oldim. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Bundan keyin masjidga qadam bosmasam kerak degan do'stim bugun masjid sirtidagi namoz qatorlarining eng oldidan joy olgandi. Mana bugun ham har doimgidek ustida oppoq kiyim. Bugungi kiygan kiyimi esa har doimgidan ham o'zgacha edi. Asta-sekin yoniga yaqinlashdim-da, qani, masjidga umuman bormasam kerak deb aytgan eding-u? Lekin hech javob yo'q edi. Chunki u tobutning ustida oq kafanga o'ralgan holda yotar edi. Odamlar uni janozasini o'qishga yig'ilishgandi. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر
إله إلا الله.